Qarang, Alloh taolo bizga qo'rqma va mahzun bo'lma degan. Kelajakda bo'ladigan narsadan qo'rqma, o'tib ketgan narsaga xafa bo'lma. Qarang, qoida. Kelajakdan qo'rqma, menga suyan, men aytgandaqa mustaqim bo'l, kelajakda keladigan narsadan qo'rqma. Va o'tib ketgan narsani eslab turib, pushaymon yemagin. Ko'p ishlarimiz bor-ku. O'sha paytda mana qilib qo'yimni, mana qilib ketardim men.